Assalomu alaykum. Elektromobil Changan A600 modeli sotiladi. Minivan 2021-yil ishlab chiqarilgan. Yangi elektromobil narxi 25 ming dollar aytilyapti. 5 o'rindiqlik. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 820-05-55. Bu elektromobil bitta zaryadka bilan 400 km yo'l yuradi. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get